Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Yana sizlar bilan o'sha Sanimi Gaming. Bugun biza katta bo'lmagani, lekin daraxtning ichiga, tog' ichiga zo'r qilib uy quramiz. Oldin ham qilgandim, daraxt tog' ichiga uy qurgandim, lekin uncha prosmotr bo'lmagan. Hozirgi videolarim zo'r prosmotr bo'lyapti. Shunga hozir o'shani ham qilib ko'ray deyapman. Как раз suv bor joyga quramiz. Mana shu yerga quramiz. Bittada joyi topilganini qaranglar. Qurilganda ham faqat kolab qo'yish kerak emas-da. Ну, ichida eshigi bo'lishi kerak. Eshik normalniy qilib qurilgan bo'lishi kerak-da. Ish qilib. Mana shu yerda o'zidan kolab olaveramiz. Ham uyga joy ochgan bo'lamiz, ham toshli bo'lgan bo'lamiz. To'g'rimi do'stlar? Mashdan, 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 mashdan. O, mana. Mana shunday qilib ko'raymi? Ha do'stlar? Yo'q, bo'lmaydi. Sal ko'proq qilib ko'rib qo'ydi. Mamtagilar kerak emas. Bunday qilib olamiz, mana mana. Faqat qilib qo'ysak, mana. Mana mana bitta endi shunaqa qilib qo'yaveramiz. O, mana. Mana. Xo'sh, endi biza dalchika olamiz. Men Telegram kanal ochaymi do'stlar? Ha? Nima deysizlar? Tavsiya beringlar. Sizlar faqatgina like bosishni, ko'rishni bilar ekansizlar, komment yozishni yoki obuna bo'lishni bilmas ekansizlar. Ye. Nima nimaga ko'raman? Hop. Keyin daraxt ham kerak. Xo'sh, bir kuni stream qilaymi? Nima deysizlar? Sizlarga qaysi o'yinni o'ynashimni xohlaysizlar? Brawl Stars yoki Minecraft? Bu mana. Endi yonlarini to'g'rilab olaydi. Hop, mana. Bo'ldi. Kattaroq qilamiz. Nu menga hozir ko'mir kerak, tog' tepasiga chiqib olay. U, mana bu yerda zina bor ekan. Bekorga bu joyni tanlamadim-da. Mana buni biz tashlaymiz. To'xtanglar, mana shu yerda bo'lib qolsamchi men. Mana bunday qilaman-da, bunday qilaman, bunday, bunday, keyin mana shunday mana bunga sakravorib jonimni yetkazaman. Do'stlar, men hozir daraxt chopaman, u joyini kesaman. Chunki videomiz ko'p bo'lib ketib qoladi. Do'stlar, men shuncha qilgan ishimni videosini olmay qoldim. Shuncha ko'mir kovladim, fakel yasadim. Lekin bittasini ham videosini ololmay qoldim. Shunaqa asablarim chiqyapti. Vashshi. Mani o'rnimda bo'lgan yillarda Eng qizig'ichi, yonimdagi basseyncha emas, bitta ko'lni shunaqa joyi ham basseynga aylantirib yuborganimni ham olmaganman. Oho. Menga qo'y kerak. Qo'yda nima bo'ladi? Jun bo'ladi. Jun nima degani? Yotoq degani. Bu zamonda qo'ylar o'lib ketganmi? Voh. Qaranglar. Fokus pokus. Mana. Fokus pokus. Qaranglar, qaranglar. Fokus pokus. Mamta kattagina g'or bor ekan. Mana shuni endi ko'rdim. Uyga borayda. O, oxirgi qo'y. Topdimmi men seni? Bo'ldi. Uyga kiraman. Uyimni qaranglar, zo'r chiqqan a? Foq etib ochasizlar, kirasizlar. Hop. Man to'xtanglar, pechka, verstak. Verstak bu yerga. Yo'q. Ha. Yo'q. Pechka qo'yaymi? Verstak tepaga qo'yaman. Ikkita pechka kerak menga. Pechka solay. Bitta, ikkita. Bunday, bunday qilib qo'yaman. Ha, o'zim mana shu yaxshi ideya ekan. Menga endi kravat kerak. Qilamiz, foq etib qo'yamiz. Keyin uxlavoradigan bo'ladi. Keyin kravat 4 ta yetadi. Bo'tga, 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 bo'tga qo'yamiz. U mana. Uyimsan, uy bo'ldi. Xo'sh. Endi alohida alohida xonalarga qilib chiqay. Ikkita xona bo'ladi. Zatda zo'r bo'ladi. Bunday, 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 bunday. Eshik qo'yamiz, ochamiz. Kiramiz. Bu yorug' bo'lmay qolibdi. Fakel olamiz, foq. Foq, foq. Mana bo'ldi. Uxlaveramiz endi. Do'stlar, mazza bo'ldi-ya, lekin zo'r bo'ldi-ya uyim. To'xtanglar, kerak emas narsalarimni solib qo'yay. Qo'yib qo'yamiz. Bolta kerak bo'ladi. Mana bu kerak emas, bu ham kerak emas, mana bular ham kerak emas. Bu yoqqa qo'yamiz. Bunchalik ko'p tosh kerak emas. Shuncha yetadi. 5 ta tosh yetadi. Yo'q, 6 ta qo'y. Hammasini olamiz. Bu yoqqa 4 5 ta. Bundan ham 5 ta. Bular kerak emas. Cho'pdan kerak lekin. Bundan 18 ta emas. 8 ta. Hop. Hop. Eng keraklisi bu go'sht. To'g'rimi do'stlar? Men bu 3 ta tovuq go'shtini ham yeritib yuborayda. Xo'sh, sandiq. Sandiqqa ochamiz. Patla hozircha kerak emas. Bu yoqqa ovqat solamiz. Bilan bu yoqqa blok shunaqa kerak emas narsalarda. Tez-tez pish. Pishmasang qara lekin. Men bu joyini kesib turaman do'stlar. Do'stlar, men oxiri bor g'or topdim. Hop, ketapman. Bo'lmadi bu g'or. Bo'lmas ekan-ku. Bekorga 4 ta tashlamadim-da. Bu mana g'or topdim. Kiramiz. Temir bo'lsa kerak-a. Opana. Temir. O, temir topdim, temir topdim. Skelet, skelet yo'q bo'lsin-da. To'qqiztagina mashala qoldi. O'zim orqamda endi mashalalarni yig'ishtirib ketmasam bo'lmaydi. Mana bu suv bor. Bu suvli konmi? Pastga ketdi u. Rostdan ham suvli kon. Spawner topdim. Hey, bular ko'p-ku meni yoyib tashlaydi. Bitta bittaga. Mana sallaga. Tiqilib qoldilar. Qo'lda ham yoyib tashlayveraman. Ey Zaynab. Bular cheksiz tug'iladimi? Men qochib ketib turay. Ye, qayerdan kelding sen? O'ldirib yuborishadi hozir meni. Yo'qol. Ey! O qayerdasan? O'ldirib qo'yadi hozir bu meni. Tur o'rningdan. O'lib qolasan. Do'stlar, kutganinglardek men o'lib ketdim. Shu bilan videomiz tugaydi. To'xtanglar, men zo'r narsa ko'rib olganman. Optionsga kiramiz. Bunday bunday yo'q. Bunday bunday emas edi. Mana bunday qilsam mana. Короче, hammaga xayr. Xayr, xayr, xayr. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Короче, mashi. Mana mashi. Mashi odam uchun like bosinglar. Bilasal mishiq oqqani, nu bo'ladi. Короче, hammaga xayr.